Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Hayitlaringiz bilan. Rahmat, birgalikda bo'lsin. Sizga доставка berib yuborishuvdi. Ma o'rtoq, hayitga bir xil qilib kiyamiz. Mani pulim yetmaydi bunga. Kimdir sandan pul so'rayaptimi? Oling. Hozir. Poylab turing, hozir chiqaman, xo'p? Xo'p. Uzr, kuttirib qo'ydim. Nima bo'ldi, aka? Bering. Mana. Tinchlikmi? Bu sizga. Oho, bu ko'p, aka. Bilasizmi, bu kimning hadiyasi? Kimniki? Eng yaqin do'stimning sovg'asi. A, zo'ru, nimaga yig'layapsiz unda? Hozir bolalarni choyxonaga yig'ib bo'lmayapti, aka. Sovg'a salom jo'natibdi-ku. U olamdan o'tganiga 3 yil bo'lgan. Nima? Lekin har yili hayit bayramida menga sovg'a keladi. Og'irmaysan, mandan hayitli sanga. Har hayit xijolat qilasan odamni. Agar umrim yetsa o'rtoq, umrimni oxirigacha sanga hayitli beraman o'rtoq. Agar umring yetmasa-chi, kiyimsiz qolib ketamanmi? Xavotir olma o'rtoq, kiyimsiz qolmaysan. Shunaqangi do'stlar borki, o'zi yo'q bo'lsa ham xuddi bordek. Lekin shunaqangi do'stlar ham bor, boridan yo'g'i yaxshidek. Hayit.